Hammaga assalomu alaykum obunachilar, sizlar bilan men yana o'sha Ramyoman. Bugungi videoda biz almaz va oltinni sinab ko'ramiz, ya'ni qaysi biri chidamli, qaysi biri chidamsiz. Videoni oxirigacha ko'rishinglarni tavsiya beraman, chunki bugungi video juda ham qiziq bo'ladi. O'ylaymanki, videoni oxirigacha ko'rasizlar. Keyin aytgancha videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Aktiv ko'tarmasak bo'lmaydi, chunki aktiv juda ham tushib ketgan. Birinchi bo'lib do'stlar, biz tilla kirkada obsidianni buzib ko'ramiz. Bilaman, obsidianni buzilmasligi mumkin, lekin harakat qilib ko'ramiz, qaysi biri tez sinadi. Do'stlar, ko'rdinglar, obsidian buzilishga buzildi, lekin qo'limga tushmadi. Demak, birinchi testimizda baribir almaz yutib chiqadi. Chunki obsidianni baribir almaz yaxshiroq buzadi. Endi do'stlar, almazni ko'rdinglar, baribir almaz yaxshiroq buzadi. Ana endi biz keyingi testimizga o'tamiz, ya'ni toshni buzib chiqamiz. Almazni test qilib oldik, endi esa biz tillani test qilib ko'ramiz. Afsuski do'stlar, tilla yutqizdi. 2-0. Endi esa do'stlar, ikkinchi testimizda biz galem urib ko'ramiz. Qani 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 va do'stlar 15 ta urganimizda уже golemni joni ketdi va endi bularni solib qo'ysak ham bo'ladi. Endi esa almazga o'tsak ham bo'ladi. Ana endi biz almazli qilichda golemni qancha zarbada o'lishini tekshirib ko'ramiz. Va mana golem ham yaraldi. Ana endi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 va ko'rganinglardek do'stlar, 10 ta zarbada golem o'ldi. Demak, bu raundda ham 3-0 do'stlar, chunki almaz уже yutib qo'ydi tilla kirkani. 3-raundda do'stlar biz TNT porlatib ko'ramiz, ya'ni almaz bloklarini ustida birinchi TNTni porlatib ko'ramiz. Qani qaysi biri qanchalik buziladi. Birinchisi ketdi. Qani davay. O do'stlar, ko'rganinglardek уже yarmi ketdi desak ham bo'ladi. Demak, yarmi ketdi. Men bilan olamiz. Yarmi ketdi deb hisoblaymiz buni. Tillaga ham o'tib ketdi. Mayli, tillani do'stlar to'g'rilab qo'yamiz. Tillani shundoq porlatib olmayman, qo'rqmanglar. Tillani ham obro'si bor Minecraftda. Va endi do'stlar, biz tillani test qilamiz. Qani TNTni qo'yib ko'ramiz va portlatib ko'ramiz. Qani ketdi davay. U deyarli do'stlar tilla yuvib ketdi. Demak, bu raundda ham 4-0 desak ham 3-0 desak ham bo'ladi. Do'stlar, ko'rganinglardek bizda almaz yutdi. 4-0 desak ham bo'ladi. Uzr do'stlar, sal adashib ketdim. Hozirgi raundimiz 4-raund edi. Va ana endi demak, videoda ko'rganinglardek bizda almaz yutdi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr do'stlar. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yish esingizdan chiqmasin.